İnsonlarni manfaatini o'ylab, men birin shunga yordam beraman deyish insonning qalbini davolaydi. O'zidan ko'ra boshqani yaxshi yashashini o'ylash insonning qalbini davolaydi degan ekanlar. Ya'ni bu joyda mulkdorlikda aytgan ekanlar, bu degani nima degani desa, mana shundaylar borda, qo'lida 15 yildan beri bitta ishchisi ishlaydi, aqalli bitta velosiped ololmaydi ishchisi. O'zi hozirgi kunda kerak bo'lsa Malibu'da yuradi, Captiva'da yuradi, uyi qasr. Men unga hasad qilib gapirmayapman. Men bundaylarni insofga chaqiraydi deb gapirayapman. O'ziga qarashlik bo'lgan odamlarni bizi tilda bor, hali ko'kartirmaydi deydi bilasizlar. Umuman ko'kartirmaydi. Bir xil o'sha oylikni beradi, bo'ldi, shun bilan yuraveradi. Bu qalbi qoraligini belgisi ekan. Agar qalbim yaxshi bo'lsin, tuzalsin desang deyaptilar. O'zingdan boshqa odamlarga ham mulkdor bo'lishni xohlagin degan ekanlar. Shundaylar bor-da, umuman qo'l ostidagi odamlarni moliyaviy tomondan zo'r bo'lishni xohlamaydi. Likey.